Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun man sizlarga Farmaktiv maqsilari haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu Turkiya mahsuloti. Hozir ichlarini ochib, обзор qilib ko'rsatib beraman. Biz hammamiz bilamiz, 70% kasalliklarni hammasi bu oyoqdan sovuq o'tishi и oyoqni shamollashi oqibatida kelib chiqadi. Bu maqsalarimizni materiali shunaqa suv o'tkazmaydigan mustahkam materialdan tikilgan и mana ko'rib turibsizlar. Judayam material mustahkam, umuman suv o'tkazmaydi и 30 gradusgacha issiq saqlaydi. Ichida mana bunaqa утепленный мех lari bor и unaqa qalin emas. Любой oyoq kiyim bilan bemalol kiyib ketaversanglar bo'ladi. Удобный, xuddi oyog'inglarda yo'qdek turadi, lekin dahshat issiq saqlab beradi. 12 ta viloyatga ham доставка miz bor. Bemalol telefon qilib murojaat qilishinglar mumkin. И bu narsa размер ga qarab sotiladi. Mana bu yerda размер lari ko'rsatib qo'yilgan. O'zinglarni xuddi oyoq kiyim tanlaganda o'zinglarni размер inglarga mos размер da chiqazib beramiz.